Bir kuni 3 odam o'libdi. Amerikalik, hindistonlik va o'zbekistonlik. Dunyoda qilmagan ishlaringlar qolmadi. Lekin men sizlarga shans beraman. Qo'liga qamchini olib gapirdi. O'zinglarni himoya qilish uchun bitta narsa tanlanglar va men 3 qamchidan uraman. Agar chidab bera olsanglar, jannatga kirasizlar. Amerikalik birinchidan o'zini sinab ko'rdi. Xo'sh, nima bilan himoyalanasan? Oldidagi granit toshni dast ko'tardi-da, u bilan himoyalandi. Va birinchi qamchidayoq tosh sinib ketdi. Unga bir qamchini o'zi kifoya bo'ldi. Navbat hindistonlik cholga keldi. Xo'sh, boboy, nima bilan himoyalanasan? Atrofda deyarli hech narsa yo'q. Hech nima bilan. Men umrim davomida yoga bilan shug'ullanganman. Judayam chidamliman. Unda chida. Shu. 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 Hindistonlik chidab berdi va sinovdan o'tdi. Sen 3 qamchinga chidab berding. Endi sen jannatga o'tishing mumkin. Hindistonlik sal ichi qora edi. Yo'q, men hali shoshmayapman. Maylimi, ana o'zbekni kaltak yeyishini tomosha qilsam, judayam qiziqyapman. Mayli. Xo'sh, birodari aziz, nima bilan himoyalanasan? Men ana boboy bilan himoyalanaman.